Tez homilador bo'lolmaydigan o'rtog'inglarga yuborib qo'yinglar. Qizlarjonlar, avvalo Allohning izni bilan shu tamponni man 2 yil oldin qo'llab ko'rganman va ishlatib ko'rganman. Natijasi, результат i, inshaalloh, homilador bo'lganman. Qizlarjonlar, bu tamponni nafaqat homilador bo'lishda, shamollaganlarda, sistitlarda, har xil sasiq выделение kelayotganda shu tampondan foydalansanglar, manfaatli bo'ladi. Qizlarjonlar, bu tamponni iloji boricha steril holatda qilinglar, chunki qininglarga kiradi, infeksiya tushib qolmasin. Qizlarjonlar, agar qininglardan ovozlar, kengayishlar sizlarda sezilayotgan bo'lsa, ushbu tamponimizni qilib ko'rsanglar, sizlarda ham результат zo'r bo'ladi. Выделения ni yo'qolishi sababli qin devorlari torayishni boshlaydi va har xil ovozlar kamayishni boshlaydi. Qizlarjonlar, bizga oddiy Levomekol emas, keyin Vishnevskiy emas. Hidi biroz sassiq, lekin natijasi super bo'ladi, ishoninglar. Qizlarjonlar, tampon yasash videoda ko'rsatganman. Iloji boricha chiroyli qilib yasasanglar, qo'rqmanglar, tamponni ziyoni yo'q. Faqat homiladorlar и spiral borlar vrachlardan so'rab qilinglar. Homiladorga umuman mumkin emas. Qizlarjonlar, bu tampon ichkiga kirib ketmaydi, hech qanaqa ziyoni yo'q. Faqat kechqurun yotishdan oldin, bundan oldingi videomda ko'rsatgan usulda yuvib, матка ni yuvib, keyin bundan foydalansanglar, sizlarda результат zo'r bo'ladi. Qizlarjonlar, iloji boricha buni 10 kun yoki 6 kun qilsanglar, лечение lar полный tugagan bo'ladi. Layk, подписка bosib qo'yinglar. Sizlarni yaxshi ko'raman. Keyingi videolarni kutib qolinglar.